Laqabli bola. Rustam aka, yetib oldingiz. Aka, siz bilan ko'rishdan baxt bo'lib ketdi, aka. Obunachilarimiz, aka, telefon ham qilishyapti. Uka, qo'yapti, masalan, chiqib tur YouTube'ga, seni sag'inib ketdik deb, aka. Bugun narxlar yonadi. Aka, ishonavering, ey, odamlar 7,5 million, 8 million narx aytyapti, aka, meni. Sizda bugun arzon bugun bo'g'oz qo'ylar chiqadi. 6 millionda encha pastda bo'ladi, aka. 2 tish, 4 tish bo'g'oz qo'ylar. 2 tish, 4 tish bo'g'oz bo'ladi, aka. Ey, keyin bor, eng asosiysi zotga olaman, liniyali qo'chqor boqaman degan obunachilarimizga, aka. Zotga. Bugun oxirigacha ko'rsa, aka. Nechi partiya bugun? Aka, bir partiyamiz ko'p, aka. 7-8 partiya bo'ladi. Ha, aka, mollar ham kelgan, buzovlar. Qo'ydi narxida bo'ladimi? Bo'g'oz qo'ydi narxida. Bo'g'oz qo'y narxida. Hoji bolamiz obuna bo'lib, like bosib, Aka, qo'lla. obuna bo'lishni bilmayapman deyishyapti, aka. Mana Hop. Mana turing, aka. Ha. Mana obuna, aka. Qani, baqa ko'rsating. Obuna bo'lib, hop. Mana obuna. Hop. Mana qarab turing, mayda inson bolam videosi kelyapti, aka. Hop. Mana qarab turing. Mana. Mana qarab turing, mana. Like'dan like. Qani Qarab like? turing, mana bunday qilib bosib qo'ysa. Like'ni bosib, hop. Like'ni bosib. Endi like qaytmang, bosishdik, ha, bosishdik. Otangga rahmat deb bunday qilib kommentariyani yozib qo'yish. Yozib qo'yishaveradi. Narxni yorib bersangiz bosishadi. Ey. Boshladikmi? Ha. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bundaqa noyob bo'g'oz soliqlardan chiqarib turasizmi degan akalarimizga, akalar, bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'iga yetib keldik. Bittadan like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring o'sha insofli bolani qo'y fermasi ekanmiz. Akalar, xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rib, like-ni bosib tursalaring. Akalar, hafta kuniga bugun dushanba 2025-yil 15-dekabr. Bugun kechki dasturlarimizga yirik-yirik elita bo'g'oz qo'ydi. Udorlardan eng asosan yaqin-yaqin bo'g'oz variantlardan biz chiroyli qilib chiqazib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa naqd variantlardan, o'rtagilar bilinib turgan elita variantlardan deydi-yu, bo'lmasam Zo'rlari keldi, aka. Insofli bolani o'zlari deydi. Insofli bola. Ashaddiy obunachilarimiz Azam aka, ey, yetti bo'g'ozlarni olib kelib qo'ydim obunachilarimizga. Nima o'tilib bo'lsa ko'tarmaysiz, aka. Siz bilan ko'rishdan bari baxt bo'lib ketdi, aka. Bugun narxi 500 ming, 500 ming arzon bo'lmasa, qo'y chiqmaydi, ishonaver. Buzilib ketdi, aka. 2 kundan beri, aka, qo'yib kelib qo'yganman, aka, siz yo'q solasiz, aka. Obunachilarimizga ulashay deyapman, aka. Qo'ramda ham har doim Nechi bosh qo'y chiqadi bugun? Xudo xolasa, aka, bugun bir hop 5 partiya qo'y chiqarib 5 partiya qo'y chiqadi. 5 partiya qo'y chiqarib beraman. Ma'noli video bo'ladi, aka. Ma'noli video bo'ladi. Xudo xolasa Azam aka, bugun 15-dekabr. Hop. 15-dekabr. Kechki dasturlarimiz tushadi video. Aka, narxini 15-dekabr kunligi uchun ham tushiraman. Tushadi bugun. Bo'ldi, gap akalar. Bor, ey, aka. Narx. Eng asosan tagi naqd variantda. Mo'g'anaylar akalar, haqiqatdan sifati zo'r, tagi naqd. Mana u tagimda e'tibor bering, hammasiniki tagi naqd variantidan so'ragan akalarimizga videoni maksimal darajada jo'natib qo'ying, qo'ydi. Lekin hammasi lekin sifatli variantdan. Chotki ekanlik. Insofli bola, birinchi partiyamizga nechi bosh? 10 dona, aka, 2 dona akalar bor, qolganlari hammasi bittadan turdi. Mana akalar 10 dona. Mana ularni qarang. 2 oyga bormaydi qo'ylar, aka. 2 oyga bormaydi, aka. 1,5 oyda tugatadi. 1,5 oyda qo'y tug' bo'ladi, akalar. Nima deyapti soliqlar, ey? Elitasidan olib boqaman dedingizmi? Mana maynaqa elitasi, toza simjun variant. Buni uni qarang. 7 millionlik soliqlar ham bor-da, aka. Nechta bu yerda dedingiz? 10 dona, aka. 10 dona akalar, haqiqatdan qo'ydi. O. Dilli xushga baqaman, qo'ydi zo'rini baqaman. Menda bo'lsa hech kimda bo'lmasin deydi-yu. Insofli bolada bo'lsin degan akalarimizga, akalar, mana tagiga e'tibor bering. Hammasini yelini ko'chgan naqd bo'g'oz variantlar. Mana akalar, hammasi 10 dona, hammasini yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Yemoq ichmoq, aka, bir hafta sinab olishaveradi. Xotirjam. O'ylanmay, aka. Mana akalar, xotirjam, o'ylanmay sinab ko'rib olaverasiz. 50 bo'g'oz masda. Qachon yetib keldi bular o'zi? Kecha kechqurun yetib kelgan, aka. Hop. Kecha ertalab yetib kelgan. Hop. Hop, mana yemish jonivorlar. Mana chiqaryapmiz, aka. Mana akalar, xudo xolasa like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar, ojdaho, lekin qo'y. Yoshlari qanaqa yoshlari? Yoshlari, aka, hop. Hop. 4 tish 6 tish qo'ylar, aka. Mana akalar, 4 tish 6 tish. 4 tish 6 tish. Qo'ylar akalar, haqiqatdan hali o'z tilarman sortdan ekanda, xudo xolasa akalar. Bori junini olib o'tirishmaydi, aka. Asosiysi junini olib o'tirishmaydi, aka. Ona qo'ylarni obunachilarimiz tavsiya qilaman, aka. Endi bor, aka. Bitta narx aytaman, bugun borib ishonavering, o't ber demaysiz, aka. Ishonavering, narxini pachaq qilib qo'yib beraman. 500 mingdan arzon bo'lmasa iloji yo'q, ey insofli bola. Ona qo'ylarni 6 milliondan demayman, aka, 5 million. Yorib yuborasiz narx. Eshitib turing, ey. Mana akalar, haqiqatdan qo'ydi legendasini boqaman. Legenda. Elitasini dodingizmi? Bor, voy. Ho, Hadishga qilib turibsan aka, narxini ham arzon qilib qo'yib beraman. Arzon bo'lmasa ham iloji yo'q. Insofli bola bugun yorvorasiz. Akalar, nima deyapti? Aka, qarang, voy, oldilarini qarang aka. Egiz tumanlari bilan. Qo'ying bormi desa bor deb aytadigan variant tumanlari mana. Bor aka, xudo xohlasa. Qo'yda haqiqatdan elitasi, insofli bola. Tagini shuni desangiz aka, o'tda bor voy. Naq. Qo'stig'i yo'qda aka bu. Naq. Eng asosan qo'yib yuboringchi, bir yursin, qo'yib yuboring. Mana akalar. Kelishni to'xtamaymiz aka. Insofli bola bo'ldi, tamom, narxi videoni cho'zmaylik. Bola degan gap narxida. Qo'ylaringiz to'g'ri, tagi naq. Yorvoring narxi eldan 500 ming arzon bo'lsin. Aka, Yorvoring dedim, ey. Haligi nima bo'lsa bo'ladi, 200 ming, 300 ming yolg'on gapirma aka, 500 ming arzon bo'ladi. Bo'l, tamom. Tilimga javob aka. Hop. Ularni bir joyga olishadi aka. 5 million 700 mingdan. 5 million 700 dan. 5 million 700 ming. O'tamizmi yo'qmi? O'tamizmi yo'qmi? Aka, 5 million 700 ming. 5 million 300 dan berishadi. Ey, 5 milliondan demadik biz ham. Maqsad sotish. Ya bunaqa qo'ydi aka. Sabli bola, anda aloqa bormi? Siz mana yoqqa haydang mana aka, mana. Mana yoqqa haydang. Ey. Qo'ylarni ko'rib turibsiz. O'zingizda bo'lsa o'zingiz berasiz 5,5 million, 5 million 700 ming aka. Hayotni sotib 5,5 milliondan olmaymiz. Siz o'zingiz 5,5 million deyaverar ekansizda. 5 million 300 dan qisqasi 10 tasi bitta bo'lsa nashadi. 5 million 700 mingdan bir joyga tortib. Sabli bola, anda aloqa bormaysan. Maqsad sotish bugun. Bo'ldi, tamom. 5 million 300 ming so'mdan hammasi 10 tasi. 5,5 milliondan qo'yib bersam, men prangmikin deb o'ylab qolishyapti aka. Telefon qiling, sotaman aka. O'zingiz bormi? Lozim bor. 5 million 400 dan sizniki emas, bizniki 5 emas. million 600 mingdan. Yo'q, eshitib turing. 5 million 400 ming so'mdan hammasi 10 tasi bir joyda. Aka, oldi. Sabli bola 5 million 400 ming 10 tasi bir joyda, tamom. Maqsad sotish bo'lsa bo'ldi, bari Sotish aka. aka, obunachilaringizni maqsad olish bo'lsa aka. Bo'ldi, olish maqsad. O'zi bor. Butun odam telefon qilsa aka, ular 5,5 milliondan bir joyga. Bari aka, akalar. Lekin uni Shoshiling. ikkisagini olaman desak ko'rdingiz. Qanchaga yo'q qoladi akalasi? 2 6,5 milliondan beradi. 6,5 million akalar, lekin 10 tasi bir joyda bo'lsa 5 million 500 ming so'mdan yetkazib olib borib beriladi. Obunachilarimiz bor. Ha. Ikkisagini olaman, bitta-bittaligini olaman. Aka, bir joyga tortib qo'yishadi aka. Obuna. Bir joyga xudo xolasa. Aka, bugun 24 soat aloqadasiz. Telefon qilsam qo'ydi tagonni serab aka hozir. Qaytaring baqa. 270 tani qo'y kelyapti aka qo'y. Yana. Ha, Bo'l. qo'y tagi serab aka. Bo'lmasam Bundan keyingi partiyalar? Bugun bari qo'ramizga qo'yyapti. Bari aka. Bo'lmasam keyingi partiyalar. Bo'ldi akalar, xudo xolasa bo'lmasam biz keyingi partiyalar boshladik. 50 tani qo'yib bersam aka, monoqo'yni tanlab, tanlanmay qolishyapti aka. O'shaning Bo'ldi. uchun haligi chiroyli 10 ta qilib chiqarib beraman. Bo'ldi gap. Akalar, bo'lmasam biz keyingi partiyalar tamom. Akalar, bo'lmasam biz keyingi partiyamizga juda noyob bo'g'oz so'liq udorlardan bugun qo'ying bormi desa bor deb cho'chimay aytaveradigan bundaqa elita qo'y tozasidan eng asosan yaqin bo'g'oz variantlaridan xudo xolasa yetib keldi. Qo'y taglariga e'tibor bering. Bugun insofli bola trendda, ey. Insofli bola bundaqa qo'yni qayerdan topib kelyapsan? Ey, uzumini yeng-u, bog'ini surishtirmang. Qo'ylarni legendalari eng asosan qo'zi, 2 tish, 4 tish. Yosh deyaptilar. Insofli boladan chiroyli qilib ma'lumotlarni bilmasak bo'lmaydi deb chiroyli qilib Aka 4 tish aka. Xudo xolasa aka, bugun bori insofli bola bugun aka trendda. Ishonavering, bori o't qo'yib yuboraman narx qo'yishda. Narxlarni yorib yubormasangiz iloji yo'q. Yorib tashlayman narx qo'yishda aka. Aniqmi? Insofli bola gazini bosadi bugun aka. Like'ni bosib, подписка ni Joningiz sog' bo'lsin akalar. Nechta insofli bola bu yerda? Xo'p, 2 tish, 4 tish, 6 tish. Nechta? 6 tish, 2 dona olasiz aka. Nechta bu yerda? 10 dona qo'ydi qarang. Haqiqatdan elitalar ve tozalar. Aka qo'ydi. Legitrim de aka. Havasga boqasiz bundaqa variantlarni. Eng asosan qarang, oldi tug'ishni boshlayapti akalar, mana uni qarang. Yaqin bo'g'oz ekan, eng asosan uzoq emas. Qorinda qarang. Aka mana shu qo'y. Qorinda qarang, qorinda akalar. Nima deyapti deydi-yu, nechta insonli bola bu yerda? Xo'p, 10 dona aka, bir pachka. Bir pachka, bir qo'ra 10 talasi, hammasi yaqin bo'g'oz. Hammasi qorin tashlab qolibdi akalar, mana uni qarang. Hammasi qorin tashlab bilinib qolgan variantidan, lekin mana uni qanaqa sifatiga e'tibor bering aka, siz izlagan qo'yni sifatligi deydi, mana. Mana uni qarang. Insofli bola. Bugun kechki dasturlarimizga insofli bola YouTube tarmog'ida bir marta bo'ladi xolos. Aka bugun o't qo'yib yuboradi insonli bola. Ishonavering aka, voy insonli bola gazini bos, like'ni bosim deb arsa aka. Deyishsa bo'ldi. Gap yo'q akalar. Nima deyapti ko'rsin joyimda aka. Haqiqatdan bugun insofli bola trendda deydi. Mana uni qarang. Yorvoning insofli bola tas tishlarini ko'rsating bo'lmasam bizga. Tas hammasini tas ushlab. Hey janob, to'sing. Jonivorlar akalar. Qo'ylarim Chorsuroqda. Chorsuroq deydi-yu akalar. Buni qarang. Chorsuroq aka. Tars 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 ushlab ushlab realni ko'rsating deydi-yu. Mana. Ushlab ushlab tars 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 ko'rsating. Qo'zidan endi ekishga o'tyapti ekan, oching totang, yaxshilab ko'rsating. Akalar mana qo'zidan ekishga endi o'tyapti. Mashalloh akalar. Qo'yapti ko'rsatib Mana. qo'yibdi aka. Qani? Ekishga endi bu ham qo'zidan ekishga o'tayotgan variantlardan deydi-yu. Bor aka, hammasi aka. Mashalloh akalar. Nima deyapti soliqlar? Nima deyapti ey bu qo'ylar akalar? Nima deyapti deydi-yu. Eng asosan qo'ylar yosh, qo'zidan ekish Ko'rsatib ko'rsatib qo'ying. ekitish yosh akalar. Qo'yni arzon variantlardan izlab yurgan akalarimizga videoni maksimal darajada jo'natib qo'ying. Qo'zini qarang. Qo'yganni ko'rsatib qo'yamiz aka. Qani oching, oching, Yon oching. ekish ekan. Ekitish. Yosh, yosh, yosh. Qo'yni qarang. Hey jonivor. Kelmagan shekilli aka. Yegan 4 tishi ham kashti chiqmadimi? Insonlar bola qisqasi mana shu 10 olishadi. Ha. Chiroyli qilib menga jo'natib yubor deyishadi, tamom. 5,5 milliondan o'tdi obunachilar. 5,5 million so'mdan. Bo'ladigan narx aka. Yo'q, xayr qilib berasiz. Hammani olishadi. Hammani olishadi, chiroyli xayr qilib berasiz. Barakasi bor degan. Bo'ldi, gapsiz yo'q. 5 million so'mdan berishadi, tamom. 10 talarni olishadi. Keyin 5 million 400 mingdan berishadi, tamom. Sabli bola. 5 million so'mdan. Arzon so'rab ol, tamom deysiz. 5 milliondan barbar aka. 5 million 300 mingdan barbar aka, kami yo'q aka. 5 million 300 ming so'mdan oxiri. Oxiri bo'ladigan kami yo'q. Bo'ldi, gap akalar. Shoshiling. Oxiri bo'ladigan narxi 5 million 300 ming so'mdan 10 tasi bir chiroyli qilib dastlabkan qilib yetkazib olib borib beriladi. 24 soat aloqadasiz. Aloqadamiz aka. Bemalol. Ishlam bitiraman. ha. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qiling. Yo'masam biz keyingi partiyalar tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga ham juda noyoblaridan. Bugun partiya bo'lib, qo'ydi zo'rlari chiqadi. Ey, Hoji tog'a. Asosiysi bor, 2 tish, 4 tish, 6 tish aka qo'ylarim aka. 2 tish, 4 tish, 6 tish qo'ydi udorladi. Siz kutgan qo'ydi yaqin bo'g'ozlari. Bitta qo'chqori bor aka. Mana akalar bitta qo'chqori bor ichida akalar. Qo'chqor ham juda sho'xda aka. Nechta bu yerda insofli bola? Xo'p, 8 dona aka. Hop. Qo'chqori bilan 9 ta aka. Mana akalar 8 dona qo'ydi tozasidan boqamiz degan Hoji tog'alarimizga videoni maksimal darajada jo'natib qo'ying. Ranglari ham aka. Dollar ranglari ham bor ichida. Mana Hoji tog'a. Bugun siz kutgan qo'ydi 6 tish aka. Akalar, bunini qarang. Tagini bitta ko'rsatib. Yaqin bo'g'oz variant. Bu tagini qarang akalar. Tagi osilib Og'zimda yelin ko'chib qolibdi. Bunini qarang. Aka, hammasiniki. Nechta bu yerda? Aka. Xo'p, bayda aka 8 9 dona qo'chqori bilan 10 dona. yo'q, 9 dona qo'chqori bilan aka. Qo'chqori bilan Sog'lig'i bor ha, aka, bo'g'oz. 8 ta bo'g'oz sog'lig'i bor. Ha. Akalar nima Tagi ham deyapti? naq aka, hammasi. Buni qarang. Bugun insofli bola trendda bo'lmasangiz bo'lmaydi. Insofli bola siz narxni pachaqlab tashlamasangiz bo'lmaydi. Oldi qo'l tashlab. Gapiring, yorvoring bo'ldi. Ha. Bo'ldi 53 ta olsin. Hozirgilar uni olishaveradi 54 dan 55 dan qo'ydingiz, to'g'rimi? 55 dan qo'yib berdim. Yo'q. Chiroyli qilib o'ting bo'ldi. Qo'yadi, kuchli Yo'q. qo'ylar aka. U ashq bosh qo'ylar kuchligimi? Aka, U pulida ham farqi bo'lyapti-yu. Bo'ldi aka. Ular gavdasi kattaroq aka. Insofli Bo'ldi aka, bola. bir joyga olishsin aka. 5 milliondan barbar aka, ey. 52 Yo'q, 1000 so'm ham qo'shilmaydi. 5 million so'mdan yengil menga jo'nat deyishadi tamom. Hisobli bola. Ekazak ham bor aka, o qashqalar ikkovi ekazak. Bo'ldi. Qisqasi mana shu narsaga olishadi. 5 million so'mdan bo'lsa nishadi tamom. Ey, Ekazaga ham 5 million. quyuq suyug'i 8 ta Qo'y so'zi. suyug'i tanlab olishga 5,5 millionga optim olishsin 51 da. Barbar aka. Ey, Ammo obunachilar juda yaxshi. qanchadan bo'ladi shon? 5 million. 100 dan. Lavuz lavuz. Optim olish. Lavuz lavuzda. Lavuz lavuz erkak kishiga bitta bo'ladi. Barbar aka. Akalar. Qo'chqorni olaman deysiz aka, qo'chqorni olib Ey keling. jonivor. Akalar mana. Nima deyaptilar? 5 million 100 ming so'mdan sog'liqlarni udorlardi. Hoji tog'a like'ni bosib, Ikkita ona ekazaklar mana Hop, mana shu ikkovi hop. ekazak aka, Qashqalar, hop. Ha, enlari ham bir xil aka qo'lida. Ikkovini 5,5 milliondan 11 millionga beradi. Bo'ldi gap. Akalar xudo xohlasa like'ni bosib, otangga rahmat deb qo'ying. Yo'masam biz keyingi partiyalar. O'g'li qo'zilarim bor aka. Bo'ldi gap. Yo'masam biz keyingi partiyalar tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga ham o'sha noyoblardan. Qo'ydi arashanidan bo'lsin, yiri kattasidan bo'lsin. Menga bo'ylarini o'lchab, tishlarini ko'rsatib video qilib bering degan akalarimizga bugun ishaning yiri katta qo'ylar yetib kelib qoldi. Insofli bolaga haqiqatdan bunaqa varianti Aka qo'ydi bori zo'rlari keldi aka. Ishaning vapsi qilinchlari keldi. aka. 4 dona bo'lsin, zo'ridan bo'lsin. Zo'ridan aka. Degasi desin akalarimizga xudo xolasa akalar buni qarang. Yoshi ham 4 tish 6 tishga qo'ylar. 4 tish 6 tish. 4 tish 6 tish. Yemoq ichmoq sog'ligi. Yemoq ichmog'i zo'r aka. Akalar, nima deyapti bu qo'ylar? Obunachilar, Undaqa variantlarni ha deb qidirib ham topa olmaysiz. Buni ko'k kurasiga degan tip Haqiqatdan mana uni qarang. Oram aka qo'ydi. Oram. Og'zini ko'rdingizmi? 8 variantida va. 8 variant. Qo'yda haqiqatdan Bu haligi ham 800 cha. Eng asosan tagi ham yaqin bo'g'oz variantidan izlab yurgan akalarimizga videoni jo'natib qo'ying. Insofli bola, eshitib turing, videoni cho'zmaylik. Bola degan gap narxida tamom. Bo'lgan gap narx aka, narx o'ta arzon aka. Bo'ldi, qani gapini ichim tuyaga o'xshaykan buni qo'ying. 7,5 milliondan beraman. 7 million so'mdan to'rttalasi bir joyda. Yo'q, 7 milliondan. Insofli bola, hop to'rtinchi 7 million so'mdan to'rovini bir joyda olishadi. Hop deng, bugun trendda bo'ling obunachilarimiz. 100 dan emas. Trendda bo'lib keting-da. 200 dan beraman bo'ldi. Yo'q. 7 million 300 mingdan barbar aka. 7 million 100 dan sizga emas, bizga emas. 7 million 300 mingdan Yo'q, barbar aka. o'tasizmi, o'tmaysizmi hop? O'tasizmi, o'tmaysizmi? 200 dan Barbar aka, bo'ldi gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qiling. 7 million 200 ming so'mdan dastavkasi. Dastavkasiga Toshkentgacha. Bo'ldi, Toshkentgacha. Akalar 24 soat aloqadalar. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bo'lmasam biz keyingi partiyalar tamom. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarimizga zotga, o'sha liniyali tozasidan olib boqaman. Zo'ridan bormi Azamjon degan akalarimizga mana zo'ri kelib qoldi-yu aka, adashib. Qo'ydi liniyalari bor. Ishqibozlariga xudo xolasa YouTube'larda trend o'layotgan ana qo'ylar akalar. Maqsad buni sotish deb chiqaryaptilar. Qo'ydi adashib kelib qoldi deyaptilar. 2 dona xolos o'zi-yu, bugun narxini yor beraman deyaptilar. Insofli bola. Ey, qo'chqorni bori zo'ridan o'zim uyimga aka tashlab qo'ydim. Qo'chqorni вообще. Qilichlar. 2 dona. Akalar, nima deyapti qo'ylar? Qirg'iziston KG balda. Qirg'iziston KG, akalar, mana. Aka, Garbonos. Hamma yo'g'i e'tibor bering. Zotga arziydigan zot, tik dumba, oyoq kengiylar. Aka, tikka dumba aka. Mana akalar, haqiqatdan sifati zo'r. Tikka dumba aka. Buni orqalarini kelishgan variant yana o'zi ham. Aka, qo'ylarim udor, ikkovini ham aka. Obunachilarimiz bir joyga tortib qo'ysa aka, yoshlari aka, xo'p. Hop, 7,5 oylik, 8 oylik atrofida. 7,5 oy, 8 oy atrofida. Shu buzmagan hali. Qo'ylari xo'p. Mana 80 chiqib qoladi aka. Hop. 75 ga olishaveradi Ha. ikkovini. Bo'ldi, ikkovini bo'ladigan gap narxida. Bo'ladi, siz chiroyli qilib bering, tamom. Bitta narx ayting, ha, o'zi partiya ko'p ekan. Bo'ladiganini Aka, 5 million 600 mingdan, 5 million 400 mingdan beraman. Qancha bo'ladi? Ikkalasiga 10 million berishadi, tamom, 5 million so'mdan. Yengil. Aka, o'zim ham chalg'ib ketdim. 10,5 millionga. Barbar aka, akalar, shoshilib turavering. 10,5 millionga bo'ldi gap. Dastavkasi qayergacha? Dastavkasi Samarqandgacha. Bo'ldi gap, akalar, tamom. Shoshiling, bo'lmasam keyingi partiyalar tamom. Akalar, bo'lmasam biz qo'ydi narxidan g'unajillar ham chiqarasizmi, ey? Insofli bola qo'ydi narxida olib kelyapti. Deyotgan akalarimizga shu do'ppili bola bilan xudo xolasa biz chiroyli qilib obzor qilamiz. Do'ppili bola yeyaptimi? Ichiga gap yo'q, ey. Qarang yeyishini, mana akalar Yomon. yeb ichishiga gap yo'q deyaptilar. Mana uni qarang. Garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Mana akalar yeb ichishiga garantiyasi bor deyapti. Mana uni qarang. Haqiqatdan udor, lekin mana uni qarang. Sifatiga ishqiboz bo'lib boqasiz aka. Bundaqa variantlar ha deb kelavermaydi. Ko'tboshlarini ham ko'rsatdim obunachilarimizga. Ko'tboshlari ham tekis aka, ey. Narxini eshitib borib kasalmikin deb o'ylab qolishmas aka. Qo'ylarim, mollarim vobshim sog'lom. Qo'ydi narxida. Voy, tavba qo'yapti aka. Qo'ydi narxida. Ey aka. Qo'yni 7 million 200 dan chiqardimmi? Ha. Qo'ydan ham arzon aka. Qo'ydan ham arzon. Ha, ishlari. Mana akalar, qo'ydan ham arzon, lekin mana uni qarang, haqiqatdan sifati zo'r. Eng asosan chotka variantidan deydi, mana uni qarang. Aka, Ey. ham bor, ko'tlari ham qaradim, ko'tlari. Hop. Aka. Mana Oyoq akalar, mahsulotlari, oyoqlari hamma yo'g'i zo'r, kelishgan variant. Quloqboshlari butun aka. Akalar, mana yo insofli bola eshitib, kunni kech qilmaylik. Buni ikkalasini bo'ladigan narxi nech pul bo'ldi? Yo'qdi. Sifatini qarang, o'ynab turibdi. Ha, taqalganini aytib ketavering, videoni cho'zmaylik. 6 million 900 mingdan buzov beryapman, qo'ymas. O't berasiz. Aka. Yo, eshitdim, mana shu ikkalasini olish oq tumshuq mana. Oq tumshuq ekan, yemoq va sog'ligi zo'r ekan. Video kech bo'lib ketyapti, tamom. Beraman, Yo, ha. Xayri bordi, barakasi bor aka. Bo'ldi, 68 dan olsin. 7 dan 67 dan. Barbar aka, akalar. 6 million 700 ming so'mdan bu ikkalasi. Bir joyga bo'lsa dastavkasini yetkazib bo'laveradi. Sotishim kerak aka. Bitta olishsa ham telefon qilishaversin. Bo'ldi, gap yo'q. Buni olsa nech pulga beramiz? Tamom. Bunisi ham qarang. Udor aka. Kattasiga bunisi. Ha, tekis aka. Buni Tekis. 7 million 200 mingga. 7 millionga berasiz tamom bo'ldi barbar aka. 100 ga. 7 millionga barbar aka. Akalar mana. Nufta arg'amchilari bonus. Yeyishini qarang akalar. Aka, arg'amchi nuftasi hammasiniki bonus aka. Bonus bo'ldi, gap yo'q. Insofli bola. Kichkina Endi mana mononi bering. Boraman aka. Kichkina narxni ayting bo'ldi. Kepak olib keling. Lekin narxini Kepak eshitib tugabdi. bora kasalmikin deb o'ylab qolishmasin aka. Yeyishini qarang akalar. Kepak tugatib bo'pti, do'ppili bola. Ey, kepak qolmadi. Bo'ldi, bir-birisini beringchi, yeb qo'yibdi-da do'ppili bola, berib qo'yibsiz hammasini. Yeyishini qarang mana. Insofli bola bo'ladigan gap narxi bo'ldi buni ham. Mana mononi pulni qo'yib beraman aka. Boladan Bo'ladiganini ayting. 6,5 millionga Barbar aka, akalar, shoshilib telefon qiling. O'tib beraman. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Tamom. Bo'ldi, gap yo'q. Tamom, shoshilib. Insonlar bo'lmasa videolarimiz bugunga shular. Bunga shular yaxshi kunlar Bo'ldi. yozib. Tamom. Kiraman deb qolsizlar bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q, tamom.